Assalomu alaykum. Men Rahmat Saidullo. Sho'rchi rayon Ozodjamol xo'jaligida qishloqda yashaymiz. Mana shu yo'llarimiz buzilib qolgan. Ko'p yerlarga murojaat qildik. Hokimiyatlarga murojaat qildik. Tashkilotlarga murojaat qildik. Ko'p yerlar yordam bermadi. Hozir ekologiya partiyasi mana shu ozmi ko'ppa amaliy yordam qilyapti. Ularga rahmat. Yana qolgan tashkilotlarga murojaat qilmoqchimiz. Kelib yordam qilsin. Asballar har bir yarim metrda, 1 metrda yama bor. Yurib bo'lmay, chong to'zon, bolalar masjiddan qo'ytadi. Qo'ytganda mashinalar bolalarga xalaqit beryapti. Bir xilga sal qilyapti avariya holatlarga. Ham bo'ldi endi bu ozod bo'l Tashqalomda qolib ketganmi Afg'onistonga, Tojikistonga qo'shilganmi? Bir ikkita kun yordamchidan avariya bo'ldi. Shuna yordam qilsangiz so'raymiz ular nima deydi, rahbarlar. Bu joy qayerda? Ozodmi? Ozod mahallasi. Ozod mahallasi, Sho'rchi rayon Ozod mahallasi. Ozod mahallasi. Shu ozod joy shu ko'chakadan boshlab to Hajboga shuni yama ko'p. Shunga bir yordam qilishni so'raymiz tashkilotlardan. Mana o'zlari qo'ldan kelgancha yamayapti. Endi mashinalar endi juda ham abgor ahvolda, yurib bo'lmaydigan darajada bo'lgani uchun o'zlari iloji yetgancha yamashyapti, lekin mana Juda ta'mir talab qilganda. endi bular hozir qum, dayroning qumi yana yomg'ir yog'sa yuvilib ketib, yana ochilib qoladi bu. Shunga bir yaxshiroq bir chora ko'rsalaringiz deb murojaat qilishyapti. Surxondaryo viloyati Sho'rchi rayon Ozod mahallasi. Mana ko'chalar juda abgor ahvolda. Iloji yetgancha o'zlari yamashyapti mana qum bilan. Agar kechagida yomg'ir bo'lsa, bu yana ochilib qoladi, yuvilib ketadi. Endi iloji yo'q, mana qiynalib yotgandan ko'ra mana shu ishlarni qilishyapti o'zlari. Mana shu ketishga. Rahmat, shuncha ham. Ekologiya partiyasiga rahmat. Murojaat qildik. Amaliy yordam qildi. Ko'p bo'lmasa ham, ozroq bo'lsa ham shu leperni apildirib, mana leperlar olib kelyapti, Ekologiya berdimi? Ha, rahmat. Mutassaddi xodimlarga. Vaqtinchalik bo'lsa ham endi iloji yo'q. Yurishning o'zida yashash kerak. Siyosiy partiya olib beryapti-da, to'g'rimi? Ekologiya. Bu cho'lda mana cho'lda. Mariyani qarang, hali odamlar chiqib boshladi qarang. O'zlari. Leper kelyapti, mana leperda ham mana uni. Mana shu ekologiya tashkiloti beribdi, rahmat shu kishilarga, tashkilotlarga. Mana endi iloji yetganicha harakat qilishyapti, mana yo'llar ko'mishga, lekin juda ham qiyin ahvolda, abgor ahvolda. Mana shunisiga ham rahmat bu kishilarga. Xalq qiynalyapti endi. Mana ekologiya tomonidan berilgan ekan leper. Yamashyapti. Mana texnikalarini berishibdi.